Assalomu alaykum, aziz muxlislar, aziz kuzatib boruvchi obunachilarim. Sizlarga rahmat, shu paytgacha qo'llab turibsizlar. Omad ishlaringizga ham. Nima egizitlaringiz bo'lsa, sizlar ham erishinglar niyatlaringizga. Faqat man muxlislarimga aytyapman. Meni orqamdan gapirayotgan g'iybatchilar, har xil gap yo'q, asabimni buzmanglar. Sizlar ko'rmasanglar ham mani o'zim muxlislarim bor, obunachilarim bor. Shuni unutmanglar. Bitta gap aytishim kerak. Xohlagan joyga, xohlagan artistni oldiga imtihondan слух bo'yicha o'taman man. Planeta bo'yicha musiqa qo'yadimi yo bir orkestr qo'yadimi, bastakor kuyini qo'yadimi, man o'zim chalayman. G'ijjak kerak, gitara kerak, nay kerak emas. Man o'zim gitaraman. Notaga yo'qman, notaga yo'qman, garmoniya, akkordga yo'qman, lekin pianinodan, Yamahadan слух ga borman. Bas chiqarib, любой muzikani chalaman. Man вызов imni otdim mana. Вызов imni otdim. Qaysi экзамен qilib tekshirib tekshirib, слух bo'yicha hammasi chalayman. Man qizig'i yo'q. Qaysi qayerda tugatgansan, qayerga o'qigansan, misol uchun, nechta diploming bor, nechta bir faxriyonlig'ing bor. Mana man muzikantman. Faqat bir chalib, planeta bo'yicha любой muzikani chalaman. To'g'ri qo'yib 50 kuylarini, shuni unutmalaring. Faqat akkord, garmoniyaga, notaga yo'qman. Eshitib qo'y, notaga, garmoniyaga, akkordga yo'qman. Chalasam ham 50%, 60% chalib beraman, chala chulpan qiynalguncha, qo'llar kelgancha. Lekin boshqa слуховой da ipidan ignasigacha eshitib olasan mandan, ipidan ignasigacha. Oybek Tursunov, Shahrisabzdanman. Вызов imni otdim mana. Xohlagan joyimga borib, planeta bo'yicha chalib beraman. Agar mani qiziqsanglar, mana Rossiya bo'ladi, Germaniya bo'ladi, Amerika bo'ladi, London bo'ladi, Fransiya bo'ladi, man muzikant qilib. Hammasini chalayman. Man 12 yoshimda bu qobiliyatim bor. 12 yoshimda. Ijodimni kuchaytirganman shu paytgacha. Gap gap, javob.